Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun 27 mart. Mana Ramazon ham tugab qolyapti. Bugun Zollon motor zavodidan qisqacha bir video qilib motorlarni bir ko'rsatamiz. Xo'p, motorlarimizni hammasidan hozirgi kunda bor. 1,5 tonnadan boshlab 2,5 tonna yuk olishga moslangan motorlarimizdan bor. Bizda motorlarning narxi 26 million so'mdan boshlab 39 million so'mgacha bo'lgan motorlarimiz bor. 26 million so'mlik motorimiz ham 1,5 tonna yuk olishga moslashtirilgan. 1,5 tonna yuk oladi, 100 kilometrga 4-5 litr benzin расход qiladi. Xo'p, yukxonalarimiz 1.30 ga 220, balandligi 80 santimetr. Hozir mana shu motorni men sizlarga qulaydan ko'rsatib ketsam, bu motorlarimiz qishda hamma motorlarimizni qishda rollari isiydi, qiziydi. Bu spirali bor, yoqib olib qishda qo'llar issiq ketsa bo'ladi. Ramalarimiz, hamma motorolimizda rama profillarimiz 10 ga 5 profildan qilingan. Juda ham qalin, mustahkam qilingan. Bilasizlar, motorollarda asosiy suvayi qalin bo'lishi kerak. Yuk asosiy tushadigan narsasi ramasi hisoblanadi. 10 ga 5 profildan qilganmiz. Xo'p, bu motorimiz 200 motor hisoblanadi. Oldida pol kabinasi bilan birga. Oyna artadiganlar avtomatik, qishda rollari isiydi. Mana oyoq qo'yadiganlari ham kattadan. Oldida bitta odam o'tirib olsa ham bo'ladi, sondiq qilib ishlatsa ham bo'ladi buni tagini. Xo'p, bu motorimizni yukxonasi uzunligi 220, eniga 1.30, balandligi 80 sm, ikkiga bo'lib ochilinadi bu. Mana unda ko'rsatib beraylik, olib keling. Ikkiga bo'lib ochilinishini sababi bu chorvalarga moslashtirilgan, balandligi qilingan. Yukxonalarimiz listlarni yaxshi listlardan yasalgan bu. Mana. Xuddi mana shu holatda, mana kerak bo'lmasa buni olib qo'ysa ham bo'laveradi. Ikkiga bo'lib ochilinadi. Xohlasa buni olib qo'ysa ham bo'laveradi. Agar chorva kerak bo'lsa, buni ishlatsa ham bo'laveradi. Motorlarimiz sifati ancha yaxshi. Damas diska ballonlarda yumshoq bo'lishi uchun. Motorlarimizni har bittasini tagida тяга si bor. Yuksiz holatda motorolni orqasi sakrab yurmasligi uchun тяга lar qilingan. Motorol tagini ham ko'rsatib qo'ying aka. Тяга larni ko'rsatib qo'ying. Тяга lar qo'yilgan motorollarga, amortizator, pachkali resorlar, hamma yo'g'i ancha sifatli motorollarimiz. Bizda motorollarimiz 26 million so'mdan boshlab 39 million so'mgacha bo'lgan motorollarimiz bor. Mana shular 39 million so'm. Bular 2,5 tonna yukka moslangan. Ham ontaradigan samosval bular. Bizga nomerlarni qo'ygizamiz. Telegramda yozsanglar, batafsil rasmlarini, narxlari bilan tashlab beramiz. Bizni manzillarimiz, bazamiz Andijon viloyati Shahrixonda joylashgan, lekin magazinlarimiz Xorazmda bor, Toshkentda bor, Farg'onada bor, Andijonda bor. Aloqaga chiqaverasizlar, yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor. Kelishib, yetkazib ham beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.